Aziz yurtdoshlar, 26 noyabr soat 12dagi reysimiz, 12dan 30 minut o'tdi. Qandaysiz? Joyingiz? Oilaviy joy so'raganmidingiz? Kenay qanday? Siz joyingiz qanday? Orqaga qarab gapiravering, qaramasdan ovozingizni chiqarsangiz bo'ldi. So'ragan joyingizmi, Noima? Oldidagi oilaviy bolalarim bilan birga qo'lni chiqarolmasang, hadeb qo'ymaysizmi, ya? Uyalmasangizchi? Hazil. Obod, joyingiz qanday? Ishonarlimi? Tavsiya qilsa arziydimi? Tolib aka. Bu серьезный deputatlarga o'xshamasdan gapiringlar, e? Muncha серьезный sizlar. Ishonarlimi? Yolg'on bormi, yo'qmi? Farangiz, ketyapsizmi? Ajag'a qanday? Nukusga salom deb qo'y. Так. Shirin. Shirinlatib yuboring. Sizni avtobusingiz номер один. Qanchadan beri yurasiz уже? Erinmasdan bir kun oldin kelib pul tashlab ketadi bular kelib. Telefonda ham bo'laveradi desang, yo'q deydi, men pul berib ketay deydi. Sog' salomat yetib oling. Девушка bo'la qo'ysa sog'in qarab turg'u. Qanday, Shuhrat aka? Sog'lik, salomatlik. Sizni ko'ryapti u yoqdagi kishi. Ketyapsizmi? Aytilganday bo'ldimi joyingiz? Bo'ldi.